Barchaga assalomu alaykum. Barchaga assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, haftaning yakshanba kuni Namangan avtomashina bozoriga kelib, Damas qatorlaridan mana chiroyli video sumkalarini qilib qaytayapmiz. Chotki navrotlari qilib qo'ygan avtomobilni 4000 dollar bersangiz, variant yo'lga kelishtirib qo'ydim. Xullas, variant barter yo'llariga kelishtirib, chiroyli qilib video sumkalarini qilib ketyapmiz. Hamyon boblardan bo'ldi. Videoni ko'ringlar. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizler için bana şimdi videolarını takdim etmişte devam et tamam. Kengi video roliklerde görüşkünce sağ salamat bulayın dostlar. Hürmetli yurttaşlar, kurs botamız. Bir katar 2010 yılında işler çıkarılgen eken. Bu kraskeler kanaka? 30% kraskesi var. Elegan 8'ke balonlar ornatıp olgan. Bana görüşelim ki 13'li balon oturup da yenge hal attı. Hoşumça beko oynalar takıp olgan. Yomurdan humayalar. Old salonumuzda bir qator kurs bo'tamiz. Sidinamizga chexollar taqilgan, bar o'rnatilgan. Rulimizda yozgi chexollar, linoleum, korek, old uchoqlarimiz holati. Eshik avshivka qilib qo'yilgan. Xo'p, avtomobilimiz 565533 km yurgan. Torpedamiz holatlari yaxshi, emulyator bor. Pioner magnitofonlari. Stok avshivkalari bo'lgan, tom avshivkalari ham qilib qo'yilgan, mana ko'rishingiz mumkin. Shomdachi o'rnatilgan shom. Shomdagi o'zi o'rnatilgan. Aha, shomdachi o'rnatib qo'yilgan. Pultlar ishlaydi, ichiga. Ishlaydi. Taglar yo'lari. Orqa salonlarimiz, linoleum ko'rgilari, orqa ikkita oynasida pardalar bor ekan. Mana bitta kaliti buraganda yuryapti. Bu o'zingizdanmi yoki tirikchilikmi? O'zimizdan. O'zingizdan-a? Dehqonchilik. Bo'ldi. Gaz balonu var. Avtomobilimizde orqa tomonda umumiy ko'rinishi super variantidan. Zadni vid kameralari var. 272 chiroyli nomerda. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Pol holatlarimiz oz-moz gullagan joylari var ekan. Aka narx qancha buni? 5.5 ming kam bor. Kelishtirib beramizmi? Beramiz. Kelishtirib beramiz. Salonimizda orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Variant barter qilib beramiz, aka. Gulshetirimizga nikellar o'rnatib qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa dehqonlardan kelishtirib beradilar. Oldindan 3000 dollar bersa variant qilib beramizmi? Yo'q. Sal ko'proq bo'lsa. 3.5 ming bersa-chi? Kelishtirib olsangiz, xudo xolasa o'shanga qarab telefon qilishadi-da. Oldindan 4000 bersin bunda. Bizga naqd bo'lsa yaxshi, bo'lmasa je, bo'lmasa 4000 bo'lsa. 4000 bo'lsa, qancha muddatga variant qilib beramiz? Endi ko'rib gaplashamiz. Xo'p, telefon qilsangiz bemalolar. Mana do'stlar, 4000 dollar berasizlar, olib ketaverasizlar. Qolganini kelishib. Mana old tomondan ko'rinishi. Telefon raqamlarini aytib qo'ying. 93-lik. 673 62.00 ha? Malaka bozorim bersan. 2020 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilimiz 700 km yurgan deb o'tyaptilar. Holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz yangi holatda turibdi, mana ko'rishingiz mumkin, 12-lik balonda turibdi. Salon holatlarimiz. Linoleum ko'rgilari, old uchoqlarimiz holati yangi holatda turibdi. Avtomobilimiz mana 734 km yurgan, torpedamiz holatlari yangi. Avshivka qismlarimiz, orqa salonlarimizning ko'rinishi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 8000 kam bor-a, kelishtirib beramiz. Salon holatlarimiz, mana bu tomonda chexollari. Old salonimizning ko'rinishi, avtomobilimiz ideal holatda. Chalpaylari, zapaska baloni. Avtomobilimizga gaz o'rnatib qo'yilgan. Mashinamiz orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Narx qancha buni? 8000 kam bor-a? Variant barter qilib beramizmi? Shatrga deb qo'yishi. Shatrga? Yengil qilib kelishtirib beramiz-da naqdga bo'lsa. Jechki o'tib beramiz 8000. Ko'p emas, ozmoz-a? Xo'p, telefon raqamingizni aytib qo'ying. 33'li. 250-72-72. 250-72-72. Generalni afarmeliyni qilib beramizmi? Afarmeliyni qilib beramiz. Malaka bozori bersin. Xo'p aka.
Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 2018-a bu. 2018-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilimiz oq rangda. Kraskasi qanaqa buni? Top toza. Rasodlar yo'q-a? Avtomobilimiz balon yangi holatda, mana ko'rishingiz mumkin. Salon holatlarimiz linoleum bo'lmagan ekan. Olduchoqlarimiz holati yangi. Bar o'rnatilgan avtomobilimizga torpedamiz holatlari 69 000 km yurgan. Mana tom arshivkalari. Mana ko'riklari, ko'riklari bor. Orqa salonimiz. Old salonimizning umumiy ko'rinishi. Kraska toza. Damaslardan so'rgan akalarimiz bor edi. Ko'rishingiz mumkin. Gaz o'rnatilgan. Pol holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Pol holatlarimiz ideal. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar 2020 2018 toza ikkov ham bitta akamizdan bo'ladi yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Qadirdonlar 2014-yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Damas avtomobilini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Aka buning kraskalari qanaqa? O'ng taraf kapalagida bor. Mana shu yerda. Qolgan joy tozami aka? Toza, eshikka o'tmagan. Yo'q. Rasodlar yo'q, ha? Yo'q. Rasodlar yo'q. Zadniy mos korobka, xadovoy, motor zo'r. Aha. Shumka bo'lgan. Shumka bo'lgan. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Narxi qanaqa aka buni narxi? Narxi 6200 deyapti. 6200 kam bor, ha? Kelishtirib beramiz aka? Kelishtirib beramiz. Avtomobilimizda holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz yangi holatda. Ko'rishingiz mumkin. Polnis tushunga qilib qo'ygan. Tomlarimiz, yonlarini qilib qo'ygan ekan. Xo'p, linoleum qilinmagan ko'riklari o'z o'rnida turibdi. Olduchoqlarimiz holatda. Torpedamiz holatlari ham yangi holatda. Avtomobilimiz 266 180 km yurgan. Sidinalarimiz holati yangi, salafarlar kiydirib qo'ygan. Ko'rishingiz mumkin. Hop. Orqa salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Linoleum yo'q, aytganimdek, ko'riklar o'z o'rnida turibdi. Aka, bu dehqonchilikmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik aka. Hop. Avtomobilimizda gaz balon bor, o'rnatilgan. Bu super variantidan ekan. Nima deysiz aka? Benzinga ham yuradi, to'g'ri. Qadirdonlar, mana shu 571 kimni to'lgan yili ekanini kommentariyada qoldirishingizni so'rayman. Albatta, juda muhim yil. Man taglarni ham shumalizalatsa qilib qo'ygan yonchoqlarimiz holati bo'ldi. Avtomobilimizdan orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Aka, variant barter qilib beramizmi? Yo'q. Kelishtirib beraylik, tezroq sotamiz xudo xolisi. Variant yo'q, kelishtirib beramiz. Xo'p, telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 li 824 6222 mi? Bozorim bersa aka. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Navbatdagi Damas avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. Yili 2014-15. Holatdan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi qanaqa buni aka? Toza. Kraskasi toza. Rasodlari yo'q-a? Yo'q, rasodi yo'q. Balon holatlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'q bo'lgan. 12 li balon o'tiribdi avtomobilimiz. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Oyoqdagida ko'riklari linoleum qilinmagan, olduchoqlarimiz holati. Avtomobilimiz 112 000 km yurgan. Torpedamizga chexollar to'qib qo'yilgan. Bar o'rnatilmagan. Orqa salonlarimiz ko'rinishi, orqa 3 ta oynasida pardalar bor ekan. Tom arshivkalar holati. Salon holatlarimiz, ko'riklari, ko'rishingiz mumkin mana.
Avtomobilimizning ichki salonlari juda chiroyli holatda. Magnetofon o'zgartirilgan. Gaz balon o'rnatilgan avtomobilimizga. Mashinamizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Aka variant barter qilib beramizmi? O'zmoz yetmasa kirishaveradi. General nafarmiley necha? Ha, bo'ladi. Bo'ladi-da. Salonimizning orqa tomonidan ko'rinishi. Pol holatlarimiz ideal. Mana yonchoqlarimiz holati. Oldundan qancha bersa variant qilib beramiz. 4000 5000 deb. 4000 5000 berishsa olib ketishaveradi. Qolgani qancha muddatga? 2 oy, 3 oy. 2 oy, 3 oy, ya? Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93 lik. 675. 76 00. Ushbu telefon raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumotini olishingiz mumkin bo'ladi. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Variant yo'liga kelishtirib qo'ydim. Yil yangi Damaslarni ko'rsatishda davom etamiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Avtomobilimizning baloni yangi holatda turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Yomirdan himoyalar taqilgan. Salon holatlarimiz, oyoqdagidek linoleum ko'riklari yo'q, oldi choklarimiz holatda. Bar o'rnatilgan avtomobilimizga mashinamiz 29590 km yurgan. Torpedamiz holatlari yangi, o'zimizning zavodskoy audio tizimlarida. Orqa salonlarimizning ko'rinishi tomoshivkalar holati. Mana bu tomonda kalpaklar turibdi. Zavodskoy kalpaklar. Old salonimizning ko'rinishi. Avtomobilimizga gaz o'rnatilgan. Orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Nikellar o'rnatilgan. Video registrator. Video registrator ishlaydi? Ishlaydi. Bu qancha kam bor aka? 7800. Hozimiz kelishtirib beramiz. Variant barter yo'llarchi? Yo'q. Kelishtirib beraylik? Yo'q, narsa yo'q. Bo'lmaydimi? Bankchi bank. Bank ham qilmaymiz. Faqat naqdga. Naqdga kelishtirib, arzon qilib sotamiz. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93-lik. 946-00-01. 946-00-01 a? Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Do'stlar, hamyonboblardan ko'rsatib o'tamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilimiz qaymoq rangda. Aka, buning narxini qancha so'rayapsiz? 5,5 ming kelishtirib beramiz. General nafarmileyni qilib beramiz-a? Xaridorlarga javob beryaptilar. Balonimiz holati yangi holatda, mana ko'rishingiz mumkin. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Eshik avshivkalar qilib qo'yilgan. Sidinamizga chuqurlar to'qilgan, oyoqdagidek linoleum. Oldi choklarimizning holati. Torpedamizga chuqurlar tashlangan, torpedamiz holatlari yaxshi. Avtomobilimiz 278828 km yurgan. Rasxodlari yo'q, a? Zadniy mos korobka, motor zo'r. Avshivka qilib qo'yilgan. Orqa salonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Tom, stoyka, eshik barcha shevkalar qilib qo'yilgan. Shunkasi yo'q. 10% kraskasi bor. Gaz balon o'rnatilgan. Avtomobilimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Bu super variantidan ekan. Aka, variant barter qilib beramizmi? Yo'q, naqdga sotamiz. Xo'p. Shunga qilib qo'yilgan ekan aka tagi. Polni shunkami? Ha. Eshiklari bo'lmagan ekan-da. Aka, bermaganingiz bo'lgandir, a? 4700 ga beraman. 4700 ga bermadingizmi? Ozmoz qo'ysak beramiz, a? Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99. 346 2000. Ushbu telefon raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumotini olishingiz mumkin bo'ladi. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar.
2011 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. Hamyon boblardan xudo xolasa. Kraskasi mana shu o'ng eshigida bor ekan. Qolgan hamma joy toza, bez rasvod. Aka narx qancha buni? 5.5 ming kelishtirib beramiz. Variant barter yo'llari bormi? Barter bor variant. Barter bor, varianti yo'q. General nafarmilayni qilib beramiz. Qilib beramiz. Balonlarımız holatda yangi, kalpaylar to'q bo'lgan, zavodskoy kalpaylarda turibdi, mana ko'rishingiz mumkin, 12 kg balon. Shunga qilib bo'lgan. Tom eshikdami? Eshikda. Dehqonchilik, tirikchilik aka bu. Tirikchilik. Eshik ham shubkalar qilib bo'lgan, linoleum ko'riklari, mana ko'rishingiz mumkin. Sidinamizga chuqurlar to'q bo'lgan. Avtomobilimiz 215681 km yurgan. Torpedamiz holatlari yangi. Audio tunlar almashgan. Eshiklarda shunka bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Tom ashivkalar ham qilib qo'yilgan. Stok ashivkalar, polni ashivka bo'lgan. Xo'p, gaz baloni bor. Avtomobilimizni orqa tomondan umumiy ko'rinishi 997 nomerlarda general nafarmilayni bo'ladi. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Pol holatlarimiz yaxshi. Mana ko'rishingiz mumkin. Yonchoklarimiz. Ama bunday ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu yerlarda zanglagan joylari bor. Salonimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Avtomobilimiz bez rasxod. Aka variantga kelishtirib beraylik, xudo xolos tez sotan so'raganlar bor variantga. Variantga qanaqa mashinaga barter qilamiz? Devo. Devoga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 94. 94li. 502. 503. 33. Aka bozorimiz esa. 2008 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilimiz 4.5 ming bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Kraskasi qanaqa buni? 10% kraskasi bor. General nafarmilayni qilib beramizmi? Zadnimos korobka, xadovoy motor. Yaxshi. Bor, yengil. Nechidan keyin? 60dan. 60dagi zadnimosda ovoz bor-a? Balonlarimiz yangi holatda, chankalpaylar to'qib qo'yilgan. Nima deysiz? To'talasi ham yangi bo'ldi. Aha. To'tala balon yangi. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Dinamizga chuqur to'qilgan. Oldi choklarimizda holatda linoleum ko'rik bar o'rnatilgan. 581 ming kilometr yurgan. Audio tizimlarimiz, torpeda holatlarimiz yangi. Mana stok ashivkalar qilib qo'yilgan, tom ashivkalar ham. Bermaganingiz bo'ldimi, tog'a? Bermaganingiz bo'ldimi? 4300. 4300 qilishyapti, bermayapti. Orqa uchta oynasida pardalar bor. 78. Old salonimizda ko'rinishi. 2008. Gaz baloni hozir 1 ming. Avtomobilimizni orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Yonchoklari. Pol holatlarimiz. Mana gullagan joylari bor. Salonimiz orqa tomondan umumiy ko'rinishi. To'g'ri variant barter qilib beramizmi? Qilib beramiz. Barter bo'lsa ham qilib beramiz. Eski yumushka bo'lsa barter ham qilib beramiz. Xo'p. Prostoy Damas'ga barteri bor. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 94. 94li. 509. 2107. To'g'ri bozorimizdan. Qadrdonlar telefon qilaverasizlar, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beradilar.
Damas bir avtomobildan sorgan akalarimiz bordi. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. 2006 yılda ishlab chiqarilgan kraskas tozda deb o'tyaptilar. 4.5 ming kam bor. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Rasodlari yo'q aka buni. Yo'q. Zadniy moskarovka hadoy zo'r. Motorlari yaxshi. Ha, zo'r. 4 ta balon yangi aka. Kalpaklar to'q qo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. 12 li balonda turibdi. Yomirdan himoyalar to'qilgan. Salon holatlarimiz bir qator ko'rsatib o'tamiz. Eshik avshukalar qilib qo'yilgan mana ko'jinday. Linoleum ko'rik, oldi choklarimizning holati. Bar o'rnatilgan avtomobilimizga mashinamiz 348213 km yurgan. Torpedamiz holatlari yangi. Tom hamda stok avshukalar qilib qo'yilgan. Orqa ikkita oynasida pardalari bor. Aka variant barter qilib beramizmi? Yo'q. Naqdga. Naqdga arzon qilib sotamiz, xudo xolasa. Mana orqa salonlar holati, chiroyli holatda turibdi. Orqasidan nerovka. Xo'p, gaz baloni. Aka bu dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. O'zingizlar minib yurgan mashina, ishonchli. Ha, ishonchli. Aka kaltga ochilish qilgan bu. Sidinalarni yig'ishtirib qo'yishibdi. Mana salonimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Pol holatlari shunga qilib qo'yilgan ekan. Eshiklar ham shunga qilingan. Ya. Salondan olib chiqib minganmisizlar? Shunda, Aka shunki yo'q ekan. Ikkita oldin minganmiz. Ha. O'zimiz polchi qol qilamiz. Ha-ha. Avtomobilimiz normalizatsiya qilinadi. Bir qo'l ekan-da aka bu, ha? Bermaganingiz bo'ldimi aka? Telefon qilsa bemalolar gaplashaveramiz. Bemalol kelishtirib. Ha-ha. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93 670 76 77. Ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar qadirdonlar. Bir qo'l mashina salondan o'zlari olib chiqib mingan. Normalizatsiyada kraskasi toza, bez rasxod. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar.